Assalomu alaykum TV telekanalining qadrli teletomoshabinlari. Siz salomatlik sari bir qadam ko'rsatuvining navbatdagi sonini tomosha qilmoqdasiz. Ko'rsatuvimiz orqali sizga kasalliklarning sabablari, ularning oldini olish va davolash choralari haqida ma'lumotlarni berib borishda davom etamiz. Va ko'rsatuvimizning bu galgi sonida ham tibbiyot olamiga bo'lgan sayohatimiz davomida ona va bola klinikasiga tashrif buyurdik. Yomoni bizda shundayki, bu o'tdosh kasalligining eng asoratlari bor. Bu yerda shuning uchun ham keyin ko'richakning har xil turlari odamda rivojlanib ketadi. Oshqozon ichak kasalliklarida jarrohlik amaliyotining qanchalar dolzarbligi haqida suhbatlashamiz. Oshqozondan ichakka o'tadigan joyi torayib qolib, oshqozondan ovqat o'tmay qoladi. Ko'richakni keltirib chiqaradigan sabablar nimada? Ko'richakni uning ichiga, teshigiga kirib qoladi har xil. Mayda shunaqa narsalar pista bo'ladimi? O'tdosh kasalligidan butunlay qutulishning asosiy sababi faqat Endilikda esa oshqozon ichak kasalliklarida jarrohlik amaliyotining qanchalar dolzarbligi haqida ona va bola klinikasining oliy toifali jarrohi, ko'p yillik tajribaga ega, o'z tajribasini chet ellarda oshirib kelgan Bahrom Otajonov bilan suhbatlashamiz. Siz bilan suhbatda bo'layotganimizdan bag'oyatda mamnunmiz va avvalo shu savolni so'ramoqchiman. Hozirgi kunda oshqozon ichak va o't yo'li kasalliklarida jarrohlik amaliyotini talab qiladigan eng ommalashgan kasalliklar qaysilar? Hozirgi vaqtda oshqozon ichak sistemasi bo'yicha o't yo'llari bo'yicha eng ko'p uchraydigan jarrohlik amaliyotiga muhtoj kasalliklari bu o'tdosh kasalligidir. Bu hozir o'tdosh kasalligining endi paydo bo'lish sabablariga ko'p omillar sabab bo'ladi. Endi asosan bu yerda kam harakatlik, ovqatlanish sistemasining buzilib ketganligi, har xil irsiy moyillik shular sabab bo'ladi. Hozirgi zamonda bu o'tdosh kasalliklarni davolash, masalan, tosh paydo bo'lgan bo'lsa, hozirgi zamonda ikki xil operatsiya yo'llari bor. Bu ochiq ahvolda hamda hozirgi zamonaviy kichik kesim bilan laparoskopik, ya'ni xalq tilida lazer bilan operatsiya qilish yo'lga qo'yilgan. O't pufagi toshlari haqida gapirdingiz. Keling, bugungi ko'rsatuvimizning ushbu sonida aynan shu mavzuni chuqurroq o'rganishga harakat qilamiz. Ya'ni o't pufagi toshlari aslida nima? Bu asosan jigar eng asosiy vazifasi o't ishlab chiqaradi. Ana shu o'tning uni tarkibida asosan xolesterin moddalari bor, o't kislotalari, ya'ni tuzlari bor. Ana shular har xil ovqatlanish sistemalarini buzilishi, kam harakatlik natijasida bular cho'kib qolib, har xil toshlar paydo bo'lish sabab bo'ladi. Bularda masalan pigmentni tosh deydi, xolesterinni tosh deydi, aralash toshlar deydi, yumshoq tosh, qattiq tosh, mayda toshlar bo'ladi, katta toshlar bo'ladi. Boya aytganimizdek, bu o'tdosh kasalligidan butunlay qutulishning asosiy sababi faqat hozirgi zamonda shu operativ muolaja qilinadi. Eng yomoni bizda shundayki, bu o'tdosh kasalligining eng asoratlari bor. Bu yerda oshqozon osti beziga ta'sir qiladi, ya'ni pankreatit. Bu oshqozon osti bezi eng bir organizmda eng katta bez hisoblanadi. Bu asosan har xil kislotalar ishlab chiqaradi ovqat hazm sistemasida ishtirok etish uchun. Qandli diabetda masalan insulin ishlab chiqaradi. Shuning uchun bu yerda vaqtida o'tdosh kasalliklaridan xalos bo'lmasa, uning asorati birinchi oshqozon osti bezini jarohatlaydi, ya'ni pankreatit deydi. Bizning aholimiz ko'pincha ana shu asorat paydo bo'lgandan keyin vrachlarga murojaat qilishadi va ularga shu o'zining ahvolidan kelib chiqqan holda unga shu tavsiyalar beriladi.
Yuqorida o't pufagi toshlarning bir nechtasi haqida gapirib o'tdingiz, ya'ni mayda toshlar, qattiq toshlar, yumshoq toshlar. Bularning hammasi ham insonga zarar berishi mumkinmi? Toshlarning eng xavflisi hisoblanadi bu mayda toshlar. Chunki mayda toshlar bu har 4 soatda o't pufagi ovqat kutib turadi. Ovqat oshqozonga tushgandan keyin u avtomatik ravishda o't qisqarishi kerak, o't tashlashi kerak 12 barmoqli ichakka. Ana shu vaqtida, qisqargan vaqtida mayda toshlar harakat qiladida ana shu tomadigan teshikni bekitib qo'yadi. Ana shu bekitgandan keyin bemorda pristup, ya'ni kuchli og'riq paydo bo'ladi. Ana shu kuchli og'riq bo'lgandan keyin bu yerda yana oshqozon osti beziga og'irlik tushadi, keyin oshqozon osti bezida ham jarohat paydo bo'lgandan keyin ana shu bular hammasi bir kompleks keladi. Og'riqlar, masalan, qovurg'a ostida og'riqlar, o'ng qovurg'a ostida, o'ng qo'l sohasiga beradi, beliga beradi og'riqlar. Katta toshlar esa, katta toshlar. Bular unchalik pristup og'riqlar uncha sezdirmaydi, chunki u og'ir bo'lgandan keyin ko'pincha o't qopining tubida yotadi, lekin baribir bu o't qopini operatsiya qilishga to'g'ri keladi, baribir olish kerak. Demak, qanday toshlar bo'lishidan qat'iy nazar bu operativ muolajaga, ya'ni muolajaga kiradi. Operatsiyaga muhtoj. To'g'rimi? O't yo'li operatsiyalarida hozirda eng ko'p qo'llanilayotgan texnologiyalar qaysilar? Eng ko'p qo'llanayotgan texnologiya hozirgi zamonaviy laparoskop. Hozirgi vaqtda laparoskop bilan qilinadigan operatsiyalar keng, masalan, oshqozon bariatri operatsiyalarini qilish yo'lga qo'yilgan. Ayol kishilarda uchraydigan kistalar, mioma, bachadon miomalari laparoskop usulida hozir qilinyapti. Bu maloinvaziv, ya'ni kichik kesma bilan katta ishlarni qilish yo'lga qo'yilgan. Jigarda uchraydigan ixinokok kasalliklari, diparazitar kistalar jigardagi, ular ham laparoskop orqali qilinadigan operatsiyalar. Oshqozon va 12 barmoqli ichak yaralari haqida ham to'xtalib o'tsangiz? Oshqozon va 12 barmoqli ichak yaralar hozirgi vaqtda o'zi umuman bu oldindan ko'p uchragan, hozirgi keyingi vaqtlarda yanada ko'p uchrab turibdi. Chunki bunda hozir sog'lom turmush tarzining buzilishi ko'pincha, o'z vaqtida ovqatlanmaslik, har xil stresslar, oshqozonda uchraydigan yaralar ko'pincha bu malignizatsiya deydi, ya'ni o'z vaqtida davolanmasa, muolajalar qilinmasa, u yomon yaraga aylanib, ya'ni rak kasalliklariga aylanib ketish xavfi bor, juda katta. Va qonash ko'pincha qonaydi. Oshqozon ichak yaralari ko'pincha 12 barmoqli ichakdagi yaralar ko'p vaqtda davom qilaversa, oshqozondan ichakka o'tadigan joyi torayib qolib, oshqozondan ovqat o'tmay qoladi. Ya'ni buni stenoz deyiladi. Ana shu o'tmay qolgan sababli bemorda shu yegan ovqatlarni qusish, bemor juda bir ozib ketish hollari, unda ko'pincha har ovqat yeganda og'riq alomatlari sezilib boshlaydi va u o'zining dori-darmon, konservativ lecheniya deydi. Agar shular ta'sir qilmasa, uni baribir keyinchalik operatsiya yo'li bilan davolashga to'g'ri keladi. Oshqozonda uchraydigan yaralar yana bir yuvinili yara deb aytiladi. Bu yosh yigitlarda uchraydi ko'pincha. Bu armiyaga ketish yoshlarida 16, 18, 20 yoshlarda, ya'ni bu og'riqsiz
kechadi bitta bir fizический masalan bir og'irlik shunday bir muhit kelgan vaqtda teshilish mumkin. Ya'ni bu yara teshilib, yana perforatsiya deb aytiladi bu. Ana shunday alomatlari bo'ladi. Bunday vaqtda buni shoshilinch ravishda operatsiya qilishga to'g'ri keladi. Endi uni ahvoliga qarab, ya'ni radikal yoki bo'lmasa palliativ deydi, yo butunlay olib tashlash, yo bo'lmasa shu teshikni, yara teshigini tikib, keyinchalik shu qolgan yarani konservativ yoki dori-darmon bilan davolash mumkin. Yuqorida olib tashlash deb ta'kidladingiz. Bu yerda yarani olib tashlashni nazarda tutdingizmi yoki oshqozonni o'zini olib tashlashdimi? Bu olib tashlash deganda o'zi bu oxirgi etaplar hisoblanadi kasallikni. Ya'ni bunda oshqozonning 3dan 1 yoki 3dan 2 qismi olib tashalib, ichak bilan yamaladi. Endi bu katta operatsiya hisoblanadi, ya'ni rezeksiya deb aytiladi. Shu holatlarga bormaslik uchun agar o'zida bir noxush holatlar, og'riqlar sezadigan bo'lsa bemor egidis, ya'ni o'zini tekshirish yo'llari bilan oshqozonni tekshirib turish kerak. EGDS bu uzun naycha orqali oshqozonni ko'rish amaliyoti. Naycha orqali oshqozonning ichkarisini hamda 12 barmoqli ichaklarning hammasini ko'radi. Oshqozon yarasi kasalligi o'zini qanday alomatlar bilan namoyon etadi? Oshqozon yara kasalliklarini o'zini joylashgan qismiga qarab turib, bir xil bemorlarda och holatda og'riq paydo bo'ladi. Bir xil bemorlarda ovqat yegandan keyin paydo bo'ladi, o'zini joylashgan qismiga qarab turib. Keyinchalik yegan ovqatini qayd qilishga to'g'ri kelib yuradi ko'p bemorlar. Ozib ketadi, o'zini noxush qiladi. Agar ichkaridagi 12 barmoqli ichakdagi yaralarda qon ketish bo'lsa, u bemorga bilinmay qon ketib, uni axlati qorayib ketgandan keyin bemor holsizlangandan keyin sezib boshlaydi. Bu vaqtda o'zi bemor albatta vrachga murojaat qilish kerak. Bu vaqtda darrov tekshiriladi. Kerak bo'lsa qon to'xtatish amaliyotlari qilinadi, dori-darmonlar qilinadi. O'zining ahvoliga qarab turib, ya konservativ, ya operativ muolaja qilinadi. Shunday holatlarga guvoh bo'lganman. Ba'zida insonlar tunlari o'sha oshqozon og'rig'idan uxlolmay chiqishadi va bunga hech qanday dori-darmonlar yordam bera olmaydi. Og'riq qoldiruvchi dorilar ham, boshqalar ham. Aynan ushbu vaziyatni o'zida oshqozonni og'rig'ini kamaytirish yoki qoldirish uchun nima qilish kerak? Endi og'riqni vaqtinchalik to'xtatib turish dori-darmonlar ko'p. Lekin bu degani kasallikni davolandi degani emas. Lekin albatta u har xil tekshirish muolajalaridan o'tishi kerak bemor. Keyin shu yuqorida aytganimizdek shunga qarab turib davolash ishlari olib boriladi. Oshqozondagi og'riq muntazam emas, vaqtincha og'risa, ya'ni ba'zida ovqatlanmasdan oldin, ba'zida ovqatlangandan keyin og'rigan taqdirda bu yara bo'lishi mumkinmi? Albatta, yara bo'lishi. Yuqorida aytib o'tdim, bu yaraning joylashgan qismiga qarab turib, bir xil bemorlarda och paytida og'riq bo'ladi, ozginagina bir qattiq non yeb borsam o'tib ketadi og'riq. Bir xillarda ovqat yesa og'riq paydo bo'ladi. Ana shu uning joylashgan qismiga qarab 12 barmoqli ichakdami yo oshqozondami yo qaysi qismida bo'lsa, ana shunga qarab turib, uni belgilari shunga qarab kuzatiladi. Ushbu oshqozon yaralari qanday yondosh kasalliklar keltirib chiqaradi? Oshqozon yara kasalliklari, yondosh kasalliklari deganingiz, endi bu baribir organizm sustlashib qolgan paytda, u holsiz bo'lib qolganda, masalan qon ketib yurgan paytda organizm baribir boshqa yashirinib yotgan kasalliklari qo'zg'alishi mumkin. Ya'ni jigar kasalliklari orttirishi mumkin, o't kasalliklari orttirishi mumkin, kolit bo'lishi mumkin. Bu ya'ni yo'g'on ichak kasalliklari
bu oxir oqibat buni asoratlari shunaqa bo'lib ketadiki, даже gemorroy kasalliklargacha olib keladi buni asoratlari. Endi har xil kasalliklar bor, qorin bo'shlig'ida bo'ladigan. Keyingi vaqtda masalan shu uchraydigan ko'richak deymiz, appendis kasalliklar. Ko'pincha ko'richak belgilari oshqozon sohasida og'riq paydo bo'lib boshlaydi. Ko'p bemorlarimiz gastroenterologga uchrashadi bo'lmasa shu paytda o'zi sal bitta ozgina vaqtini o'tirib boradi. Keyin u yana bir sutkadan keyin o'ng yonbosh sohasiga tushadi og'riq. Buning sababi bu ko'richakning innervatsiyasi deydi, ya'ni uni nervlarning joylashishi, uning ta'siriga bog'liq bo'ladi-da bu. O'zi ko'richak masalan o'zini keyingi flegmonoz deydi yoki bu chirish gangrenoz holatiga o'tganda o'zi o'ng yonbosh sohasida og'riq sezadi. O'zi demak bu yerda o'zi bir sutkani vaqtni o'tkazgan bo'ladi. Shuning uchun men maslahatim edi, agar oshqozon sohasida og'riq bo'lsa, albatta bir xirurg nazoratidan o'tish kerak. Ya'ni kuzatish kerak, uni qon tahlillarini tekshirish kerak. Xalq orasida shunday gap bor, agar oshqozoningda muammo bo'lsa, bu yuzingda ayon bo'ladi, ya'ni yuzingga husnbuzarlar toshadi degan gap bor. Bu gap qanchalik to'g'ri? To'g'ri, bu gap haqiqatan ham shunaqa. Baribir yuqorida aytganimizdek, bemor baribir kasalligini o'tirgandan keyin uni bu organizm shunday tuzilgan, baribir o'zi tashqi ko'rinishlari ham o'zi ko'rinib boshlaydi. Masalan, bir xil odamlar eski yaralar bilan yurgan odamni shunday tashqaridan qarab turib ham yuziga qarab turib uni diagnoz qo'yish mumkin. Yuqorida yana ko'richaklar haqida ham ta'kidlab o'tdingiz. Ushbu ko'richaklarga olib keluvchi asosiy sabablar, ya'ni ko'richakni keltirib chiqaradigan sabablar nimada? Ko'p eshitganman-da o'zim. Agar ko'p pista chiqsang, ko'richakka olib kelishi mumkin. Bu ma'lum bir baribir to'g'ri gap. Demak, pista ko'richakka sabab bo'lishi mumkin. Bu faqat pista emas, bu ko'richakni uni ichiga, teshigiga kirib qoladi har xil. Mayda shunaqa narsalar pista bo'ladimi yoki bir ishqil ko'pincha shunaqa sabablar asos bo'ladi. Bu shuning uchun masalan bu ham bir baribir sog'lom turmush tarziga kiradi. Baribir ko'richak men bo'lmayman degan insonning o'zi yo'q. Hamma bo'lishi mumkin hayoti davomida. Bu hayoti davomida, lekin bu ko'richak baribir organizmni bir ma'lum bir miqdorda o'zini bir ichakka tushgan infeksiyalarni o'ziga qabul qiluvchi organ hisoblanadi aslida. Ko'richak bu oldinlari bir rudiment organ, kerak emas organ deb aytilardi. Unaqa emas. Ko'richak bu organizmdagi bir bu ham bir himoya, yana o'ziga qabul qiluvchi infeksiyalarni qabul qiluvchi bir himoya vositasi hisoblanadi. Ana shunaqa yuqoridagi aytilgan sabablarga ko'ra o'zini jabrdiyda qiladi. Shuning uchun ham keyin ko'richakning har xil turlari odamda rivojlanib ketadi. Ko'richak eng oxirgi bosqichda yoriladi deyishadi. Bu gap ham to'g'ri gap. Lekin organizmning o'zini shunday xususiyati borki, bir joyda yiring yoki bir kasallik paydo bo'layotgan bo'lsa, unga himoya vositasida organizmda masalan charvi deb aytiladi, charvi. Ana shu charvi borib turib uni o'rab oladi. Agar organizm normal holatda bo'ladigan bo'lsa, bu himoyalash. Bu katta charvi ana shu qayerda yallig'lanish bo'lsa, masalan shu ko'richakda bo'lsa, ko'richakni baribir o'rab olish vazifasi bor. O'rab oladi. Keyin shu yerda u yana vaqtida operatsiya qilinmasa, albatta u yoriladi, yiringlaydi, absis deb aytiladi. Uni keyin u operatsiyasi ham og'ir kechadi. Shuning uchun yuqorida aytdik,
bemorlarda oshqozon sohasida og'riq bo'lsa, albatta vrachga uchrashish kerak. Bu o'ng yonbosh sohasini kutish shart emas. O'zi tekshirilib, nima qilib keyin shunga qarab muolaja qilinadi. Ushbu ko'richak kasalligining belgilari nimada? Ya'ni oshqozon sohasi og'rishidan boshqa belgilari bormi? Ha, belgilari ko'p. O'ng yonbosh sohasida juda kuchli og'riq bo'lmasa ham og'riq bo'ladi. Chap yon boshiga yotsa osiladi. Yurganda bilinadi. Bemorda ko'ngil aynish, qayd bo'ladi. Uni harorati ko'tariladi. Boshlanish vaqtiga qarab turib. Endi bu yerda masalan pochkasi deymiz, masalan buyrakida tosh bo'lsa, ular bilan ham ajratish kerak masalan. Bu yerda endi ko'pincha endi hozirgi zamonaviy tekshirish usullari masalan UZI'da ham tekshirsa bo'ladi. Laboratoriya analizlari, tahlillariga asoslanib bemorga tashxis qo'yiladi. Ushbu ko'richak kasalligida faqat operativ muolajagina yordam beradi. Faqatgina operativ muolaja qilinadi. Uni dori-darmon, konservativ davolash bu juda katta xato hisoblanadi. Laparoskop bilan ham davolasa bo'ladimi? Hozirgi zamonda laparoskop bilan yuqorida ta'kidlaganimizdek laparoskop bilan ham operatsiya qilinib turibdi hozir. Bu endi yangilik emas, ko'pdan shunday qilinib kelyapti. Bu qanchalik samarali oddiy operatsiya usuliga nisbatan yoki xavfli tomonlari ham bormi? Hamma kasalliklarda baribir xavfli tomonlari bor. Albatta. Bu yengil kasallik, bu og'ir kasallik deb aytish to'g'ri kelmaydi. Baribir ham shu o'z vaqtida qilingan operatsiyani xavfsiz deb aytiladi. U laparoskop bo'lsin, ochiq holda qilinsin, baribir har o'ziga yarasha muammosi bor, og'irligi bor, yengilligi bor. Rahmat katta javoblar uchun. Teletomoshabinlarimizga tavsiyalaringiz. Teletomoshabinlarimizga tavsiyalarimiz, biz bir necha marta Instagram, Facebook, mana keyingi vaqtda YouTube orqali chiqishlar qilyapmiz. Bu bekorga emas. Hozirgi vaqtda kasallikning har xil turlari chiqib ketgan. Shuning uchun bu iltimos qilardik. O'z sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmang. Rahmat katta ajoyib suhbat uchun. Qadrli teletomoshabinlar, mana mutaxassisimizdan oshqozon, ichak va o't pufagi kasalliklari haqida o'zimizga kerakli ma'lumotlarni oldik. Siz ham bundan o'zingizga manfaat olgan bo'lsangiz, bundan benihoyat xursandmiz. Salomatlik sari bir qadam ko'rsatuvining keyingi sonlarida uchrashguncha salomat bo'ling.